Chuqur bo'lgandan keyin. Chuqur bo'lgandan keyin, Zayba, men sening Ha, yoningdan bo'pti, mana, ketaman. mana. Ketdi. Mana sovg'asi. Sekin pastga, ana shu yerdan to'g'ri pastga tush. Blok qo'yib qo'ygan, kichkina joy qilib. Sakra. Yo'q. Ana mimi. Baqirma. 1:38 dedingmi? 1:40. Men sendan oldin ko'rganman. Qani, qani. To'xta, qani. Tashakkami? Ha, blok tasha. Mana suyantirib tashlab bo'laman. O! Ana shu yerdan nima daraxt yasab olasizmi? Va harroq tosh qo'yamiz. Ana shu yerdan man yasab olasan-a? Qanday yasayman tashagan? Tashadim. Bo'pti. Kirsin. Короче, bola otib yuboryapti damash server. Bola, mana yoqdim yana. Endi seni otib yubormasin. Ay bola, to'g'ri menikini otib yubordi. Ana shunga videoda vaqtinchalikka to'xtatib turdim-a. Meni chaqirib qoldi-yu. Ha, xullas. Do'stim, aldoqchi ko'p narsasiga ishonolmanglar. Aldayapti. Hozir bu meni uyimda o'ynayapti. Aldayapti, o'zi meni uyimda o'ynayapti. Qo'ling qo'yib yubor, Talbar. Endi nima chiqmoqchi bo'lding? Bola, o'qimoqchi bo'ldi. Короче. Bo'ldimi? Ну, где-то va kirdim. Daraxt bormikan? Yo'q, o'zimga daraxtim. Ana, shu. Mimik, mamik. Mamikda. Yana nastroykam buzilib ketgan bo'lsa, qara. Bot bo'lib qoldi o'yin bunaqasi. Endi o'zi to'g'ri где-то. Ey, qani kechqisi? Voy. Bola o'zi eshitiladi. Ot tepaligimda eshitilmayapti. Mimik baqirgan yo'q, qo'rqma. Iyi, qalaysan? Tartibi eshitdi. Tepaga? Ha. Nimaga? Ey, voy! Xayr, o'ldi, o'ldi. Yo'q, baqirma, o'ldi, o'ldi bola. Voy! Kir. Kirdi bola. Sen. Bor tepaga chiqib ket dedim. Voy! O'zingsan mol qo'ysan unda. Mimik. Men deb ko'rib ketyapman. Uzoqqa mimikda bor. Kreativmi? Nima qilaymi? Zayba, hech nima olmaysan. Nimaga? Hech nima olmaysan. Hech nima olaman men. Pastdan olasan. Kreativdan emas. Menim to'g'rimi? Men unda o'yindan chiqib ketaman. Sen nimaga unda kreativdan olasan? Bo'lyapti unda. Sen nimaga kam olding? Olganim yo'q. Kam olding. Chamamchidan chiqdi. Tezroq chiq. Turganingda shuni qilmaganingda zabbi. Yo'q, nimaga unaqa qilding? Qildim, bo'ldim, qilgim keldi. Yo'q, nima bo'lyapsan? Tushunmaysan. To'g'rimi? Hazilni ham tushunmaydigan do'stlarga yuborib qo'yasizlar. To'g'rimi? Yo'q, ana shunaqa. To'g'ri. Ketmayman senga o'xshab. Ketibsan. Masalan, grant pulini to'lamagansan-u, ana shunga o'xshab. Ha, zaybam qilasan ekan. Nima desanglar, короче. Yog'ochim qon. Yog'ochingni men qayerdan bilay? Men olaman. Aha, настройка bu просто bok. Tursang men ketaveraman. Bo'lani qilib, Sensan qiz bola. Unda nima chiqarding? Xohlasam ketaman. Men xohlasam chiqaraman. Borsang men chiqib ketaman. Men senga o'xshamayman. O'zini maqtaydi hamma. Hamma o'zini bilsin. Kreativdan mana bola endi ovolyapti. Kreativga o'tmayman degan odam o'tsa. Yolg'onchi-da bola. Voy gandon. Nima? Sensan gandon. Men senga aytib gandonni. Eshitib bu yerga qo'yamiz va Mana surib olma. Ya, buni yana ikkita, yana qaytadan kirib ketdi. Endi ketib qoldi. Buni bilan. Ey, YouTube assalomu alaykum. O'zbek kumush. O'zbekistonga xizmat ham qilamaysan sen. Sen qilamaysan. Men qilaman. O'zing maqtaganlar ko'p-da. Ishlaydiganlar ham tepaga chiqib olib ko'p. Ko'p. Ey, do'stlar, sizlar bilan O'zbek bugungi videorolikimizda sizlar bilan ikkinchi qismini olamiz. Hayır, короче, bolalar. Hayır. Endi